Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning подписчик lari. Bizlara toza yuklarimiz kelib turibdi. Hali yana bundan ham keladi, hali boshqa yuklarimiz ham. Yine bu yerda yine кожа plashlarimiz kelgan. Кожа plashlarni umuman yangiligi bo'ldi. Toza, yine o'zgacha bo'lib, ichi мех li bo'lib kelib boshladi bular. Кожа si yaxshisidan yoqasi olinadigan, yaxshi yoqadan qo'yilgan. Hozir bu цвет ini ochdik hali. Endi bergi цвет lar ham bor. Ochib, yoyib, hammasini sizga kelishlaringizda taxlab, chiroylatib qo'yamiz. Kelsangizlar bemalol kiyib ko'rib, aynaga qarab olasizlar. Zamira opani do'koni deb kelaverasizlar. 432 430 do'konlarda toza yuklarimizni ochib turibmiz. Endi bunday kurtkalar ham kelgan. Qo'lini manjetini e'tibor etinglar, boshqacha manjetda bo'lgan material ham qoran ham boshqacha diniq qorasi, ichi shuba. Bu ikki yonlama kiyiladi. Bunday yangiliklar xudo xohlasa bizada toza modellar kelib turibdi. Bemalol kelib, kiyib ko'rib olaverasizlar. Har xil kurtkalarni modellari dim ko'p. Bular ham har xil modellari bor. Kaltasi, uzuni, yoqasi olinadi. Keyin yana bu yerda endi bunday shubalarimiz ham bor. Endi ochib turibmiz bularni. Toza yangilik modellar bular, jaket ham bo'ladi. Jaket atib ham kiysangizlar chiroyli bo'lib turadi xudo xohlasa. Yana kelsangizlar opamni o'zi bor, qizlar bor, kiyib ko'rib, oynaga qarab olaverasizlar. Jaket ham bo'ladi, yengini qistirib shuba atib ham kiyaverasizlar. Цвет lari dim ko'p. Bunday коричневый цвет lar ham bor, yangilik narsalar. Keyin bu yoqda paltolarimiz kelgan. Paltolar 44 dan 60 gacha размер da keldi. Qalin yaxshilari, sifatlari. Bularni ham hozir ochib taxlaymiz. Har xil ranglari bor. Xudo xohlasa kelsangizlar, yana bunday yangilik narsalar ham bor. Va dim qalin, kelib bir ushlab ko'rmayincha, kiyib ko'rmayincha baribir aytgan bilan videoda bilib bo'lmaydi. Kelsangizlar orqaga kiyib ko'rasizlar. Bu ham ikki yonlama kiyiladi. И boshqa цвет lar ham bor. Так, hali xullas vajimiz dim ko'p. Kelsangizlar ostin-ostin ochib yoyib turibmiz. Kiyib ko'rib olaverasizlar. Bugun 31 oktyabr. Bular yoqasi ham bor, qistiriladi yoqalari, и ranglari bor. Hali yana kelishda davom etadi toza yuklarimiz. Shu 430 432 do'konga kelaverasizlar. Xudo xohlasa sizlarga zo'r narsalarni yetkazib boraveramiz videolarni. Bizning videolarga like bosib, komment yozib, поделиться etib, tarqatib tursangizlar, xudo xohlasa yana zo'r-zo'r videolar, zo'r-zo'r kiyimlarning обзор lari chiqaveradi tez-tez. Hammaga kutib qolamiz. Rahmat.